diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Kuchli beshlik chempionatlarida harakat qilayotgan yagona hamyurtimiz Eldor Shomurodov A seriyada faoliyatini boshlagan shahar Genuyaga qaytishi mumkin. Hammamizga ma'lumki, Eldor 2020-yilning oktyabrida Rostovdan Genuyaga ko'chib o'tgandi. Genuya shahridagi faoliyat legionerimiz uchun o'ziga yarasha samarali bo'ldi. Italiya chempionatida 31 ta uchrashuvda maydonga tushgan Eldor 8 ta gol va 1 ta assistni o'z nomiga yozdirib qo'ydi. Eldor 2-chi mavsumni ancha jiddiy jamoa Roma safida boshladi. Afsuski, hamyurtimiz qanday sport formasida bo'lishidan va boshqa hujumchilardan qolishmasligini isbotlab kelayotganidan qat'iy nazar, Jose Mourinho yetarli imkoniyat bermayapti. Agar Shomurodov o'ziga yarasha yuqori saviyali hujumchi bo'lmaganida, har transfer oynasi davrida bir necha klublar o'rtasida talash bo'lmasdi. Hozir ham xuddi yozdagi holat takrorlanmoqda. Italiyaning o'zida Monza, Bologna, Torino, Spezia, Cremonese, Verona hamda Sampdoria o'zbek hujumchisining xizmatiga ko'z tikkan. Ularning aksariyati Rim klubiga o'z taklifini ham yuborgan. Qishki transferlar oynasi ochilmay turib, Sampdoria ham Shomurodov transferi bo'yicha ish boshladi. Bu klub Eldorni kuchli beshlik chempionatlaridagi faoliyatini boshlagan dastlabki manzil Genuya shahriga qaytarmoqchi. Hozirda Dejan Stankovic shogirdlari juda murakkab vaziyatda. Jamoa bitta g'alaba va 3 ta durang bilan 19-chi pog'onaga tushib qolgan. La Gazzetta dello Sport nashrining bergan xabarga ko'ra, Sampdoria aksionerlari majlis o'tkazib, transferlarga mablag' ajratish masalasini, xususan Shomurodovni Genuya shahriga qaytarishni muhokama qilgan. Ma'lumot uchun, Eldor Shomurodovni Sampdoria muxlislari yaxshi biladi. O'zbekistonlik hujumchi Genoa tarkibida bu jamoaga qarshi bahsda bitta golli pas uzatgan. Roma safida esa Sampdoria darvozasini ishg'ol qilgan. Voqealar rivoji qanday bo'lishini endi vaqt ko'rsatadi. Xo'sh, sizning Eldor qaysi jamoaga o'tadi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.